Bu yolg'onchi dunyoga sizu biz bor yo'g'i 5 kunlik mehmonmiz. Ana shu yolg'onchi dunyoda insonni ikki donagina chin do'sti bo'lar ekan. Bittasi Olloh bo'lsa, ikkinchisi sizu bizni yorug' dunyoga keltirgan zotlar, onaizorlarimiz. Olloh sizu bizni ruhimizga parvona bo'ladi. Onalarimizchi? Onalarimiz hali tug'ilmasimizdan to o'zlari qabrga ketgunlaricha boshimizda parvonalar. Ilohim, o'tganlarini Alloh o'z rahmatiga olgan bo'lsin, borlarini umrlarini ziyoda qilsin. Yaxshi kunlarda, to'ylarda qo'llarini duoga ochib turganliklarini ko'rish sizu bizga ko'p yillarga nasib etsin. Oqibat degan bir gap bor dunyoda, lekin oqibat bilan oqibatni ham farqi bo'lar ekan. Ona farzandiga beminnat oqibat qilar ekan, farzandim mendan keyin qolsin, uni bo'lsin deb oqibat qilar ekan. Lekin farzandni oqibati omonat oqibat bo'lar ekan, minnatli oqibat bo'lar ekan. Bugun bor, ertaga ko'ramanmi, yo'qmi, keyin shu ikki og'iz yaxshi gapimni ayamay deb oqibat qilar ekanmiz. Bugun kelib, erta ketguvchi mehmonga qilganday oqibat qilar ekanmiz. Agar so'zlarim dilingizga og'ir botgan bo'lsa, shu so'zlarni isbotini qabristonga borib ko'ring. Hattoki o'sha qabr toshlariga ham jimjimador qilib, minnat bilan yozib qo'yilgan aziz farzandlaringizdan esdalik. Qarang, hattoki shu qabr toshini ham minnat bilan qo'yar ekanmiz, uni biz qo'ydik deb qo'yar ekanmiz. Gohida shu chin do'stimizni ham qadriga yetamiz, gohida yo'q. Gohida yarim tunda uyimizga kelamiz, darvozani astagina ochib, hech kimga bildirmay kirib ketamiz deymiz. Lekin bizni kutib o'tirgan bedor onaizor bizni kelganimizni qadam tovushlarimizdan emas, yuraklari bilan sezadilar. Bir og'izgina so'z aytadilar: "Bolam, keldingmi?" Gohida shu bir og'iz so'z ham bizga og'ir botib ketadi. "Ha, onajon, keldim. Yosh bola emasmanku, uxlorsangiz bo'lmaydimi?" Ey azizlar, o'sha onaizor mangu uxlab qolganlaridan keyin o'sha ona yotgan g'aribgina kulbani g'aribgina derazasini tagidan ming marta u yoqqa o'ting, ming marta qaytib bu yoqqa o'ting, tongda o'ting, tunda o'ting, qayta o'sha nido eshitilmas ekan: "Bolam, keldingmi?" Hovlimizni to'ldirib to'ylar qilamiz, kazo kazolarni chaqiramiz, oldiga borimiz ayamay to'kib sochamiz. Lekin ikkala ko'zimiz, ikkala qulog'imiz, qalbimiz, vujudimiz, borlig'imiz o'sha derazaga tikilgan bo'ladi. O'sha tanish chehra ko'rinarmikin, o'sha nido qayta eshitilarmikin: "Bolam, keldingmi?" Yillar o'tib o'tib yana o'sha darvoza oldiga yarim tunda kelamiz. Berk darvoza oldida bir muddat to'xtab qolamiz. Sababi oddiygina: o'sha topganimizni qo'shqo'llab qo'liga tutqazganimiz farzandlarimiz ham, jonimizdan ortiq suyganimiz suyukli yorlarimiz ham onaizorchalik bizni yarim tunga qadar, tongga qadar kutib o'tirishga toqatlari yetmay uxlab qolar ekan. Ana o'shanda qalbimiz uyg'onib qoladi, ana o'shanda vijdonimiz uyg'onib qoladi, ana o'shanda o'sha qo'llari qadoq mehribonimizni sog'inib, sog'inib, sog'inib ketamiz. Keng dunyoda bittagina do'st topolmaganimda sizni yodlayman, onajon. Boshim kulfatlardan chiqmay qolganda sizni sog'inaman, onajon. Yomon kunlarimni ko'p ko'rdingiz, yaxshi kunlarimni ham ko'rsangiz bo'lmasmidi, onajon? Derazamga qo'ngan kapalakni qanotlarini silayman, xuddi sizni oppoq sochlaringizni silaganday. Ehtimol, u sizning ruhingizdir. Tez tez kelib turing, meni qo'llab turing, onajon. Sizni ko'p sog'inaman. Dardlarim dilim kuydirar, Ulfatim ko'nglim to'ldirar, G'animim kunda o'ldirar. Onajonim, kelmadingiz. Dardlarim dilim kuydirar, Ulfatim ko'nglim to'ldirar, G'animim kunda o'ldirar. Onajonim, kelmadingiz. To'y qildim, dushmanim keldi. Suymagan suyganim keldi. To'y qildim, dushmanim keldi. Suymagan suyganim keldi, sog'inib yig'lagim keldi. Onajonim, kelmadingiz. Sog'inib yig'lagim keldi, onajonim, kelmadingiz. Topolmadim sizdek sirdosh, dunyo ekan ko'p bag'ri tosh. Diydor talab ko'zimda yosh, onajonim, kelmadingiz. Topolmadim sizdek sirdosh, dunyo ekan ko'p bag'ri tosh. Diydor talab ko'zimda yosh, onajonim, kelmadingiz. Ruxsorlari oyim onam, armonlarga boyim onam. Ruxsorlari oyim onam, armonlarga boyim onam. Sog'ingandir devon bolam, onajonim, kelmadingiz. Sog'ingandir devon bolam, onajonim, kelmadingiz. Sizsiz koshonalar vayron, yuragim sanchar beomon. Sog'indim-ku bugun yomon, onajonim, kelmadingiz. Sizsiz koshonalar vayron, yuragim sanchar beomon. Sog'indim-ku bugun yomon, onajonim, kelmadingiz. Qabringizga boshim qo'yib, tohir yig'lar bag'rin o'yib. Qabringizga boshim qo'yib, tohir yig'lar bag'rin o'yib. Bir erkalang desam suyib, onajonim, kelmadingiz. Bir erkalang desam suyib, onajonim, kelmadingiz. Onajonim, kelmadingiz. Onajonim, kelmadingiz. Onajonim, kelmadingiz. Rahmat, shunaqa gaplar. Rahmat. Umringiz uzoq Shunaqa bo'lsin, sog' gaplar. bo'ling iloyim, boringizga shukur. Endi bir muddat yaralaringni yangilagan bo'lsak, aka, Yo, yo, yo. zo'r. Kerak, Bu shunaqa holatlar ham ko'zdagi yoshlar kerak. ham o'sha insonni qalbini borligidan dalolat, iymoni borligidan dalolat, ota onasini yaxshi ko'rishligidan dalolat. Bu dunyo tez qaytadigan dunyo. Albatta. Ha, kimnidir ko'ziga yosh kelgan bo'lsa, demak, otasiga, onasiga mehri bor, muhabbati bor. O'tganlarimizni Tez kunlarda Alloh rahmatiga olsin. Farzandlaringizdan katta muhabbatlar qaytsin. Ilohim. O'tganlarimiz Alloh Rahmat, rahmat. Rahmat. Mana shunday asarlar uchun rahmat. Biz shu uchun ham Tohirbek aka, sizni qo'shiqlaringizni tinglashga mushtoqmizda. Hozirgi kecha kunduzda endi e'tibor beradigan bo'lsak, mana shu estrada yo'nalishida faoliyat yuritayotgan ko'p yoshlarimiz asosan hit bo'lsin qo'shig'im, trendda bo'lay, ko'proq kuzatuv bo'lsin, layklar bosilsin. Mana shu qarashlar bilan qaysidir ijod namunasini xalqqa taqdim etar ekan, ko'proq mana shu mashhurlikni ketidan quvishadi-da. Lekin sizni ijod namunalaringizda biz asosan nima deydi, tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan, insonni mehr oqibatga chorlaydigan, bir go'zal fazilatlarni chiroyli shakllanishiga xizmat qiladigan ozuqa olamizda.